Barcha yurtdoshlarimizni yaqinlashib yotirgan bilan Hayit bayram bilan, Qurban Hayit bayram bilan tabriklayman. Sağlık, selametlik, uzak ömür, hayatında baxtlı şadiyanalara uçrasınlar. Bütün yurttaşlarımız şu yurtumuzda buay olup, yurtumuzu özlem buay olup, halkımız şad olup, birbirinden xursand olup, bayram hakiki bayramlar köpeysin. Yurtumuzda tuşluk, sağlık, selametlik olsun. Aziz Qadrdonlar, yurtdoshlar, Facebookdosh do'stlar, hammalariga kelib kelayotgan Qurban Hayit bayram bilan ustozimiz Shemat Fazlillayev bilan birgalikda muborakbod etamiz. Hammaning xonadoniga Alloh taolo fayz va baraka bersin. Bayram chiroyli o'tsin. Sog' salomatlikda, tinchlik xotirjamlikda yanagi Qurban Hayitlarini ham chiroyli kutib olishni Alloh hammamizga nasib etsin. Ahmet Dilip, sağ olasın. Hammaga sog' salomatlik, tinchlik xotirjamlik.